Assalomu alaykum. Ushbu video yo'riqnomada biz Sleep.uz platformasi orqali ilmiy jurnallarga maqola yuborish tartibini bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Dastlab asosiy menyudagi jurnallar bo'limiga o'tamiz. Qidiruv tugmasi orqali jurnal nomi bo'yicha kerakli nashrni topishingiz mumkin. Masalan, biz zamonaviy filologiya muammolari jurnalini tanlaymiz. Jurnal sahifasiga o'tganingizdan so'ng o'ng tomondagi maqola yuborish tugmasini bosamiz. Shunda ekranda ogohlantirish oynasi paydo bo'ladi. Qo'llanma bilan tanishib chiqdim bandini belgilab, maqola yuborish tugmasini bosamiz. Asosiy bosqich maqola ma'lumotlarini kiritish. Maqola nomi sarlavhasini o'zbek, rus va ingliz tillarida kiritasiz. Maqola tili va maqolangizga tegishli bo'lgan fan tarmog'ini tanlang. Tegishli kalit so'zlarni ham kiriting. Shuningdek, siz ish yoki o'qish joyingizni kiritishingiz ham muhim. Pastki qismga o'tib, lavozimingizni yozing va saqlash tugmasini bosing. Agar ham mualliflar bo'lsa, Science ID raqamlarini kiritib qo'shishingiz mumkin. Foydalanilgan adabiyotlar ro'yxatini kiritasiz va maqola annotatsiyasi qismiga o'tasiz. Maqola annotatsiyasi qismini ham 3 tilda kiritasiz: o'zbek, rus va ingliz tillarida. So'nggi qadamda maqola faylini yuklang bo'limiga o'ting. Faylni tanlab yuklaganingizdan so'ng sahifa pastidagi maqola yuborish tugmasini bosasiz. Shundan so'ng maqolangiz tahririyatga yuboriladi.